2020 yılda yollarını tamırlaş, saklaş, rekonstruksiya kılış hamda qayta tiklash uchun 5 trilyon 186 milyard somdan ortiq mablag' sarflangan. Buning natijasida esa 6442 kilometr uzunlikdagi yo'lda ta'mirlaş ishlari tashkil etilgan. Ammo shunga qaramay mamlakatimizda talabga javob bermaydigan yo'llar hali ham mavjud. Xo'sh, aslida mamlakatimizda qancha ta'mir talab yo'llar bor? Poytaxtimizda o'tgan matbuot anjumanida bunga oydinlik kiritildi. Bugungi agar kunda so'ligan bo'lsa 60 ming kilometrdan ortiq ta'mir talab yo'llarimiz bor. İçki xo'jalik yo'llarida, ichki yo'llarimiz. Ushbu yo'llarni ta'mirlash uchun biz oxirgi mana 5 yilda keskin shu ta'mirlashga ajratilayotgan mablag'larni yildan-yilga oshirib boramiz. Buni hukumat darajasida ko'tarib, oliy majlisda deputatlar oldida ko'tarib, ushbu masalaga, muammoli masalaga mablag'larni ajratilishini ko'paytirishni yildan-yilga ko'paytirib kelyapmiz. Shu bilan birga anjumanda ko'prikdagi nosozlikka ham to'xtalib o'tildi. Unga ko'ra hozirda respublika miqyosida 14446 ta ko'prik hamda yo'l o'tkazgichlari mavjud. Shundan 5476 tasi ta'mir talab hisoblanadi. Anjumanda ma'lum bo'lishicha 2020 yilda 100 tadan ortiq ko'priklar va yo'l o'tkazgichlarni ta'mirlash ishlari bajarilib, foydalanishga topshirilgan. Korxona o'z faoliyati davomida umumiy uzunligi 140 kilometrdan ziyod 1424 ta ko'prik yol o'tkazgichlar ve tunnellar qurib o'tkazilgan. Umumiy uzunligi 13 kilometrdan tashkil etadigan 270 ta suniy inshootlar barpo etilgan. Mustaqillik yillarimizdan tashkil topgandan 1991 yildan buyon 400dan ziyod 413 ta ko'prik va yo'l o'tkazgichlar barpo etildi. 12,5 kilometrdan tashkil etadigan 254 ta suniy inshootlar barpo etildi. Bundan tashqari Toshguzar Boysun qum qo'rg'on liniyasidagi 42 ta ko'prik va yo'l o'tkazgichlar qurib o'tkazilgan korxonamiz tomonidan. Angren Pop liniyasida 17 ta ko'prik va tunnellar qurildi. 4 ta o'tkazgich hamda umumiy uzunligi 5685 ta metr bo'lgan 60 ta suniy inshootlar qurib bitkazilgan. Bundan tashqari tadbirda yo'l qurilishidagi korrupsion holatlarni oldini olish maqsadida qilinayotgan ishlar ham tilga olindi. Undan avvalgi yillarda bizda qurilish ta'mirlash ishlarida avtomobil yo'llarini qo'mitasini tashkilotlarini o'zini huquqlari bor edi. Shu bevosita tender savdolari siz ishtirok etib obyektlarni qurib va ta'mirlashga. Bu narsalarni prezidentimizning farmonlari bilan bekor bo'ldi va bugungi kunda hozirgi korrupsiya holatlarini to'liq bartaraf qilish maqsadida bularni ochiq tender va ochiq portal orqali e'lon qilamiz va pudratchilarni shu tender yakunlari bilan talab olamiz.